oldu. Bu şu yukarı süratli tümrü yolunun katışı bilen bu şu kışlık sayatçılığımızdaki yuşurun güçünü kızışta biz nait yakşı kuralga iyi bulduk desek oldu. Çünkü katnaş ravanlaştı da. Katnaş ravanlaşıp burunki 10 net saatlik yolla 20 net saat, 40 net saatlik yolla hazır 11 saat, 5 saat, 3 saat, 1 saat düşkenden keyin bu vakit kısqırgandan keyin bu şu kışlık sayat, meyli kışlık sayat olsun, meyli yazlık sayat olsun, meyli Şinjan'ın tütkül sayatını canlandırışta biz nait yakşı tütkülük rol oynaydıgan bir tayanç güçke ega bulduk dep qarsak boldu. Boğumdan qosığı çıktı mı? Oğuzğımız nahaydı mol. Ixlas boğaqla prendikiga sap süt, tuxum, hasal qo'shilgan. Bol vitamin va minerallar bor. Uning ustiga oson yumshaydi. Boğuqingiz uchun to'g'ri tanlash. Ixlas boğaqla quvvat prendiki. Bugungi darsga qarta so'raydigan savolinglar bormi? Muallim, tish pastasi bilan tish kasalligining munosabati bormi? Tish pastasi qancha yaxshi bo'lsa, tishimiz shuncha sog'lom bo'ladi desak xatolashmaymiz. Muallim, sizcha qaysi xil tish pastasini ishlasak yaxshi bo'ladi? Malayziyadan import qilingan shubeydan xoli halogil tish pastasi yalpuz, tosh tuzi va misvaq qo'shib alayda retsep orqali ishlangan bo'lib, tish sog'lomligining kafolati bo'lib qolg'isi. Shuning uchun men halogilni ishlataman ham sizlarga tavsiya qilaman. Malayziya halogil yurishlik tish pastalari. Kelinglar. Buva, mumo sizlarga Chindil quvvat oqsili ib keldik. Chindil o'tir yosh va yashanganlar quvvat oqsili. Sizlarning sog'lom teman turishinglarni Chindilimizdan umid qilib, Chindil quvvat oqsili ib keldik. Chindil quvvat oqsilining qudi haqiqatan chin. Bu turmushimizda kam bo'lsa bo'lmaydi. Chindil qansiz quvvat oqsilimi toza bop keladi ekan mana. Men bu kunda Chindil yurishlik quvvat oqsillarini ichib turayotiman. Oyindagi cho'ng kichkamaylan Chindil yurishlik asl talqonlarini ayirlamaydi. Chindil yurishlik quvvat oqsillari. Avtomobil ishlashga 4 cho'ng texnika Jinping Toxikeltini yuqori sifatga ega qilgan. Ilg'or texnikaning mas'uli Jinping Toxikel. Ammo oshpaz tamoqining tam tartishiga tetishni orzu qiladi. O'xshash hunar, o'xshamagan tam. Bu qandoq gap? Asli ishpor tetqo'si bo'lgan emasmi? Ishpor tetqo'sida hamma tamoqingiz tetiydi. O'zgarmas tam ishpor tetqo'lari. Har qachon, har joyda, har chiroyda tabassum bo'lsin. Tabassum. Voy Savdaxon, yo'g'on bir narsa ko'tiriblar. Qabil avtomatik oksigen ishlab chiqarish uskunisini ko'tirib nima qildilar? Ha, buni sen biladi ekansan, ha? Dadamning yeshining cho'ngishi bilan demi siqiladigan, asrab nafaslanishi qiyinlashadigan bo'lib qolg'ili, xili uzun bo'lgan. Xizmatlashimning tavsiyasi bilan birni setib dadamga itbagan edik. Doim oksigen yetishmay demi siqiladigan ahvollar yo'qab, sap oksigendan nafas olyotdi. Doktorxona, uy, yashanganlar kutilish o'rni va sayli sayohatda o'xshashlar ishlatishga mos keladi. Qabil avtomatik oksigen ishlash uskunasi. Hürmetli televizor köylüçüler, tövende tibbi tədqiqatçılarının yüksek diqqət etibarını qo'zg'agan yıldız arqılıq 200 metr cho'nqurliqdagi suvni manba qilib 400 yil yashayalaydigan, lekin siri ichilmagan Turpan Aydınköl rayonidagi bir xil yovmi va kapi bilan tanishib chiqamiz. Ben Türkiye'den Cengiz, İspanya, İtalya ve Türkiye'den tıbbi sahadaki tetkikatçılar bilen Turpan'a gelip tetkikat alıp verdik. Neticede bu yerdeki keplerin özüklük kıymetinin başka devletlerdeki de yukarıyken mahsulatımız diyabet, romatizm, boğum yağlığı, mina kontumur keserlikleri bilen her hıl eğişme keserliklerine alâhide menfaat kılıp yüçeydeki zehre aydap imiyet gücünü aşırıdı. Sağlamlığınız için tədqiqatımız to'xtab qolmaydi. Sağlamlık dostunuz kapi. Kichigingdan futbol o'ynashni yaxshi ko'rsan o'g'lim. Lekin kiyimlaringni har vaqt mehnat qilib yetsan. Kiyimingni yana mehnat qilsan-da o'g'lim. O'zim judo paxren ishlatmabsan-da. Xo'sh bolam, yaxshi o'qig'in. Haras, bir narsani unutib qolmagansan-a? Yo'q, opa, unutib qolmadim. Buni unutib qolmadim, opa. Paxri sopon parashugi. Isil materiallardan ilg'or mashinalarda tayyorlangan abida soda suvi zamonaviy oqmiliniyada potilkalarga qachiladi. Shinjongda emas, mamlakat bo'yicha oldingi qatordagi ishlab chiqarish liniyasi. Ussizlikni besib, tomoq singdiradigan, qondagi mayni siriydigan abida soda suvi.
Qayerni o'g'inaman desangiz, shu yerni cheking. Erpan ovozli kitob o'qishga o'g'limning o'rganishidan ancha ansirmaydigan bo'ldim. Burni cheksam Uyg'ur tili, Xanzu tili, ingliz tilida o'lchamlik o'qib bera oladi ekan. Asalligini ola oladi ekanman. Yasli bolalarning savodini chiqishga qo'laylik. Yasli marif mutaxassislar tuzgan Uyg'ur tili, Xanzu tili, ingliz tili, matematika qatorliq mazmunlarning 10 kitobini o'z ichiga olgan bu ovozli kitoblar bolalarning qiziqarli ovoz va o'yin orqali o'zligidan o'rganishga yetaklar, ota-onalarning yukini yengillatadi. Erpan yurishlik ovozli kitoblari. Hürmetli televizor ko'ruvchilar, tuvanda tibbiy tadqiqotchilarning yuksak diqqat e'tiborini qo'zg'agan yildiz orqali 200 metr cho'nqurlikdagi suvni manba qilib 400 yil yashay oladigan, lekin siri ichilmagan Turpan Aydınköl rayonidagi bir xil yovmi va kapi bilan tanishib chiqamiz. Ben Türkiye'den Cengiz. İspanya, İtalya ve Türkiye'den tıbbi sahadaki tetkikatçılar bilen Turpan'a gelip tetkikat alıp verdik. Neticede bu yerdeki kertelerin özüklük kıymetinin başka devletlerdeki de yukarıyken mahsulatımız diyabet, romatizm, boğum yağlığı, minakon tumur keserlikleri bilen her hıl eğişme keserliklerini alâhide menfaat kılıp 3 aydaki zehre aydıp immuniyet gücünü aşırıdı. Sağlamlığınız için tədqiqatımız toxtab qalmaydı. Sağlamlıq dostunuz təpə. Balalar texçi maktabga mangmapti-ku. Gülcevher Aslan'ın lazzatini keçemeyivatıdı. Guljaharga balalarmi ko'nyapti-da? Dada, tetip baksan sen mi könüp kalısan? Dadanglar burunlu könüp koygan balalarım. Bununla tez keçki kalısılar. Gulcavhar yurishlik masalalari. Qayerni o'g'inaman desangiz, shu yerni cheking. Erpan ovozli kitob o'qishga o'g'limning o'rganishidan ancha ansirmaydigan bo'ldim. Burni cheksam Uyg'ur tili, Xanzu tili, ingliz tilida o'lchamlik o'qib bera oladi ekan. Asalligini ola oladi ekanman. Yasli bolalarning savodini chiqishga qo'laylik. Yasli marif mutaxassislar tuzgan Uyg'ur tili, Xanzu tili, ingliz tili, matematika qatorliq mazmunlarning 10 kitobini o'z ichiga olgan bu ovozli kitoblar bolalarning qiziqarli ovoz va o'yin orqali o'zligidan o'rganishga yetaklar, ota-onalarning yukini yengillatadi. Erpan yurishlik ovozli kitoblari. Şinjan Sabiylar Kesbi Taraqqiyyot Chekish shirkati havo rayi o'zgarishiga diqqat qilishingizni tavsiya qiladi. Sabiy bu vaqtlarimiz bir vaqtga bakmi intizor. Chunki bu vaqtda mehribonlarimiz Sabiylar Stiyagri va Sabiylar quvvat bo'limiga tayyorlaydi. Qaranglar qatiqlarimizning xushalligiga, ishtaha bilan yanglar. Sabiylar Stiyagri va Sabiylar quvvat bo'limi. Ürümçining namlik ko'rsatkichi 85% dan 50%gacha. Taşyol qatnaşı hava rayi sharoiti 2-daraja. Ürümchida havo ochiq, temperatura 0 dan tuvan 9 dan 0 dan tuvan 2 Selsiya gradusgacha. Altayda havo tutuq, temperatura 0 dan tuvan 18 dan 0 dan tuvan 7 Selsiya gradusgacha. Shixanzda havo tutuq, temperatura 0 dan tuvan 17 dan 0 dan tuvan 9 Selsiya gradusgacha. Sanjida havo tutuq, temperatura 0 dan tuvan 19 dan 0 dan tuvan 7 Selsiya gradusgacha. Turpanda havo tutuq, temperatura 0 dan tuvan 10 dan 0 dan tuvan 2 Selsiya gradusgacha. Qumada havo tutuq bo'lib keyin echiladi, temperatura 0 dan tuvan 14 dan 0 dan tuvan 3 Selsiya gradusgacha. Cho'chakda havo tutuq, temperatura 0 dan tuvan 5 dan 2 Selsiya gradusgacha. Qarmayda havo tutuq, temperatura 0 dan tuvan 16 dan 0 dan tuvan 10 Selsiya gradusgacha. Portlarda azroq qor yog'adi, temperatura 0 dan tuvan 15 dan 0 dan tuvan 5 Selsiya gradusgacha. Ko'ytinda havo tutuq bo'lib keyin echiladi, temperatura 0 dan tuvan 14 dan 0 dan tuvan 6 Selsiya gradusgacha. Qo'ldida havo ochiq, temperatura 0 dan tuvan 8 dan 5 Selsiya gradusgacha. Ko'rlida havo ochiq, temperatura 0 dan tuvan 12 dan 0 dan tuvan 1 Selsiya gradusgacha. Aqsida havo ochiq, temperatura 0 dan tuvan 12 dan 2 Selsiya gradusgacha. Atishda havo ochiq, temperatura 0 dan tuvan 8 dan 4 Selsiya gradusgacha. Qashqarda havo ochiq, temperatura 0 dan tuvan 9 dan 4 Selsiya gradusgacha. Xotanda havo ochiq, temperatura 0 dan tuvan 6 dan 5 Selsiya gradusgacha bo'ladi. Endi bir qism nahiya va sayohat rayonlarining kelgusi 24 soatlik havo rayidan oldin berilgan ma'lumotni ko'rsatamiz.
Ürümchida havo uchuq, temperatura 0 dan 9 dan 0 dan 2 Selsiya gradusgacha bo'ladi. Havo rayidin ma'lumot anglatdi. No Beijing alohida talab qilgan Xinjiang televiziya stansiyasining 2015-yillik chag'anliq san'at kechaligiga butun Xinjiangdagi o'smirlardan vatan bahorini izlashimizdagi rasm asarlari qabul qilindi. Telefon 0991 257 2386. Tafsilotni Xinjiang televiziya stansiyasi Huyi to'ridan surishtiring. No Beijing yoshlik jilvisi sog'lomlik buyumi. Bir qo'yg'imi Ulkar mahsuloti setib olaysiz. Ulkar Hoppi shokoladli gofrat. Bir qo'yg'imi Ulkar mahsuloti setib olaysiz. Ulkar Hoppi shokoladli gofrat. Oyingiz sizdan qanchalik yiroqlikda? Balkim mushu gitar bilan yoki biror nota bilan va yoki oldingizdagi mavi ekran bilan amalga oshib qolishi mumkin. Sizga tasavvuringizdan halqagan quvvat ato qiladigan Xungniu vitaminli quvvat ichimligi. General mahsulotlari tabiiy xom ashyo bilan zamonaviy texnika birlashtirilib, buvoqlarimiz uchun maxsus ishlangan. Senik, yod, kalsiy, vitamin, temir qatorliq buvoqlar eng ehtiyojli tarkiblar to'liq bo'lib, buvoqlarning sog'lom yetilishidagi eng yaxshi yemaklik. General buvoqlar yurishlik mahsulotlari. No Beijing alohida talab qilgan Xinjiang televiziya stansiyasining 2015-yillik chag'anliq san'at kechaligiga butun Xinjiangdagi o'smirlardan vatan bahorini izlashimizdagi rasm asarlari qabul qilindi. Telefon 0991 257 2386. Tafsilotni Xinjiang televiziya stansiyasi Huyi to'ridan surishtiring. No Beijing yoshlik jilvisi sog'lomlik buyumi. Huzurlansın tümen kömürler. Vallahi Uyg'urcha vazliq balalar o'yinchoqlari. Barlig'imiz balalar uchun. Xushparaq gullardan sap hasal chiqadi. Sap hasal tangi davo bo'ladi. Tangi davo hasallari nihoyatda o'zgacha quyuq ham xushparaq bo'lib, tilni yarg'idek tabiiy, shirin ta'mi bilan har bir lazzat izlagichining isin yemakligi bo'lg'isi. Turmushingiz tangi davo hasallar bilan tatliq bo'lsin. Tangi davo yurishlik hasallari. Assalomu alaykum Shopir tog'a. Va alaykum assalom. Chapa chekdingiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chapa chekdingiz. Rahmat qizim. Assalomu alaykum dehqon tog'a. Chapa chekdingiz. Rahmat qizim, rahmat. Assalomu alaykum muallim. Chapa chekdingiz. Va alaykum assalom. Rahmat. Assalomu alaykum soqchi tog'a. Va alaykum assalom. Chapa chekdingiz. Rahmat. Yeni ideya erkeklerge has layihani barlık keltirdi. An'ana onu güzelleştirdi. İşenç ve mesuliyet layihı yetkizdi. Şunun bilen miras o'ttirg'i chiqdi. Erkeklerinin kimligi miras Türkiye kiyimleri. Yaxshi loyihalar moslashtirilsa, ko'rkam nusxalar barliq keladi. Qo'ligul ustalarning hamkorligida mukammal asarlar ro'yobga chiqadi. Esilroq, Turkiya va Italiya o'zgacha kostyum nusxalarining mujassimi, mo'tabar kostyumlari salobatimizga salobət qo'shadi. Ana tuproq biz insonlarni beqib kelyotdi. Lekin uning ko'z ishi qarab, tuproqning bugungi ko'z ishi atli biz insonlarning jig'isiga almashmasmi? Esingizda bo'lsin. Bulg'angan tuproq hamon biz insonlarni jazolaydi. O'g'lon,
Esingda bo'lsin. Hamma narsa tuproqdan chiqadi. Mushu vaqtdan boshlab tuproqni asrashni o'rgan bolam. Tuproq dehqonning jini. Tushundim buva. Agar men cho'ng bo'g'icha yerlab buzilib ketsa, bug'doyni nega teraman? Olma ko'chitimni nega qo'yaman? Dehqon qarindoshlar, tuproqni asrayli. Mushundaq so'lyav, tuproq bulg'aydigan narsalar bo'lsa, vaqtida yig'ib etayli. Men cho'ng bo'lganda cho'qim tuproqni asraydigan odam bo'laman. İnsanlarning iste'mol buyumining hammasi tuproqdan chiqadi. Tuproqni asrash sizning, bizning va atrofimizdagi barliq kishilarning muqaddas burchi. Tuproq asrash o'zimizdan boshlansin. Tarçıgan özenge emrah kılıç mümkün oldu da. Ha, kapitan. Ulqun yorgan kuchimiz, eng qimmatlik o'zingiz uchun Malayziya Zahra qahvasi. Huzurlansın tümen kömürler. Vallahi Uyg'urcha ovozliq balalar o'yinchoqlari. Barlig'imiz balalar uchun. Avtomobil ishlashga 4 cho'ng texnika Jinping toksikltini yuqori sifatga ega qilgan. Ilg'or texnikaning mas'uli Jinping toksikl. Şinjandagi tunji hormonsiz mahsulot O'g'izxon erlar maxsus ichimligi Uyg'ur tibobatining haqiqiy mahsuloti. O'zimizga toza mos keladi. Biz mubolag'a qilmadik. Sizni ichib baqsin dedik. O'g'izxon erlar maxsus ichimligi. No Beijing alohida talab qilgan Xinjiang televiziya stansiyasining 2015-yillik chag'anliq san'at kechiligiga butun Xinjiangdagi o'smirlardan vatan bahorini izlashlarimizning rasm asarlari qabul qilindi. Telefon 0991 257 2086. Tafsilotini Xinjiang televiziya stansiyasi qo'yi to'ridan surishtiring. No Beijing yoshlik jilvisi sog'lomlik buyumi. Nima degan mazliq qo'raq bu atirning hidimi nima? Yo'q, bu atirning hidi emas, qizilgul sharbatining hidi. Saptava qizilgul sharbati? Ha, yana siz yoqtirib ichadigan ichimlikdan o'ldirgan sharbati bilan xorma sharbatimi bor? Bu ichimlikni yoqtirib ichadiganini neganim siz bilasizda? Saptava yurishlik meva sharbatlari. Qara bola, odamning umrini mushu tayoqqa o'xshatsa 20 yoshga kirguncha sen bizning ota-onangning tarbiyasida bo'lasan. 60 yoshdan keyin bo'lsa, odam qiriydi, ojizlashidi, og'riqsizlikdan qutulolmaydi. Undan boshqa sen normal xizmat qilasan, normal dam olasan. Demak, bu ishlarga ketgan vaqtni chiqarib inson umrining mushunchalik qismila ijod qilish, tirish qilib qoladi. Cho'ngda endi tushundim. Men buningdan keyin vaqtni isrof qilmayman, vaqtni qadrlayman. No Beijing alohida talab qilgan Xinjiang televiziya stansiyasining 2015-yillik chag'anliq san'at kechiligiga butun Xinjiangdagi o'smirlardan vatan bahorini izlashlarimizning rasm asarlari qabul qilindi. Telefon 0991 257 2086. Tafsilotini Xinjiang televiziya stansiyasi qo'yi to'ridan surishtiring.
No Beijing yoshlik jilvisi sog'lomlik buyumi. Charchaganda rasa adug'larni chiqarishinglarni ko'z tutib, mana TV bozor programmamiz orqali eng tuvan bahodagi Haynansinga sayohat fursatini elib kelish oldi turibmiz. Qani, yuringlar. Sabiy bu vaqtlarimiz bir vaqtga bakma intizor. U bosimi ham vaqtidir. Chunki bu vaqtda mehribonlarimiz sabiylar sutjavri va sabiylar quvvat bo'limini tayyorlaydi. Bu vaqtlarni sutjavri quvvat bo'limi bilan sog'lom bo'lsin deydi. Ham keldi. Qaranglar qatiqlarimizning xushalligiga. Sabiylarning ishtaha bilan yenglar, sog'lom bo'linglar, tinchliklar. Sabiylar sutjavri va sabiylar quvvat bo'limi. Bir kunlarda balangizning orzusining qanotlanganini ko'rasiz. Bir kunlarda balangizning qalbisidan mamnun bo'lib kelasiz. Balangizning go'zal kelgusi uchun, sog'lom, kuchli o'sishi uchun oziq usullashga ko'ngil bo'ling. Bobog'ingizga tez suratda quvvatni aniqlaydigan sabiylar bobaqlar glikoza javhari. Analarning allay naqsdek bovoqlarning vujudiga singib ketgani allay bo'lmoq bilan. Ota-analarni, bolalarni shodlantirgani dehqon shodlik bolalar bilaniki. Muhabbat tuyg'ulariga cho'mgan bir jup yoshni lazzat olimiga boshlamayotganimi dehqon qaymoqlik bilaniki. Shirin suhbatlar dehqon balantamlik bilaniki bo'lg'achqila o'z qimmatini topdi. Dehqon qo'tirmash qatqat bilaniki bo'lg'achqila bolalar do'stlikqa kelgusiga intildi. Dehqon yurishlik bilaniklari. Жоңға әрлікшінастық жәмейтінің Шинжаңдығы hayat орны Боғды доқтырханасы әрлердегі jinsi iqtidar normalsızlığını noktada hal kıldı. Yürüşleşken davalaş tertibi, kuyumcan ve kasıpçıl davalaş koşulu, zamanға layık tekstürüş ve davalaş üskünleri, hakize ve güzel boyu, muvafık baha, məxfiyetlik saxlaşqı boğan kəskin tüzüm, oxşaş kəsipçilərin hörmeti gelişti. Sağlam ayal, muhabbetlik aile, Boğdı doқтırxanası. Erlikşinastığının sergisi Boğda, Boğdı doқтırxanası. ACE soda suyu shuncha yillardan beri to'lima olqishlanadi. Bu nima uchun? Chunki ACE Malayziyadan import qilingan bo'lib, ta'mi bir xil tayzi. Xuddi maxsus siz uchun tanishilgandek. Mana bugun Malayziya ACE oilasining boshqa a'zolari sizning huzuringiz uchun xizmat qilishga chegara atlab keldi. Mana bu ACE meva tamlik soda suyu. Bu ACE kolasi. Mana bu meva tamlik ACE gazli ichimligi. ACE sizning ta'm sezgilaringiz bilan jang qiladi. Shuni maqtaysiz. Malayziya ACE ichimliklari. Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar, programmamizning yangi mazmunlarini yoqtirib ko'rgaysizlar. Jungo Kommunistik Partiyasining rahbarligida chiq turib, Jungochi sotsialistik qonun bo'yicha idora qilish nazariyasini izchillashtirib, asosiy qonun ruhini joriy qildirib, Xinjiangning ijtimoiy muqimligi va abadiy aminligini amalga oshirish uchun qonun bo'yicha idora qilinadigan Xinjiang quraylik. Şinjan Uyghur Avtonom rayonining din ishlarini boshqarish nizomi 2015 yil 1-oyning 1-kunidan boshlab rasmiy yo'l qo'yildi. Biz programmamizning 1-oyning 1-kunlik sonida bu haqda to'xtalgan edik. Bugun bu nizomdagi mazmunlar haqida davomli to'xtalamiz. Shunga biz bugun programmamizga Avtonom rayonlik Millat ishlari komiteti din ishlarini boshqarish idorasi din ishlari 1-boshqarmasining boshlig'i Abdulat Hasanni alohida taklif qildik. Xinjiang Uyghur Avtonom rayoni Boğumdan qo'sig'i echibdimi? O'zig'imiz nihoyatda mo'l. Ixlos bovoqlar pranikiga saf sut, tuxum, asal qo'shilgan. Bol vitamin va minerallar bor. Uni ustiga oson yumshaydi. Bovoqingiz uchun to'g'ri tanlash. Ixlos bovoqlar quvvat praniki. Bugungi darsga qarta so'raydigan savolinglar bormi? Muallim, tish pastasi bilan tish kasalligining munosabati bormi? Tish pastasi qancha yaxshi bo'lsa, tishimiz shuncha sog'lom bo'ladi desa xatolashmaymiz. Muallim, sizcha qaysi xil tish pastasini ishlasak yaxshi bo'ladi? Malayziyadan import qilingan Shibeydan xoli halogil tish pastasi yalpoz, tosh tuzi va misvaq qo'shib alayda retsep orqali ishlangan bo'lib, tish sog'lomligining kafolati bo'lib qolg'isi. Shuning uchun men
har qachon, har joyda, har chiroyda tabassum bo'lsin. Tabassum. Voy Savtaxon, yo'g'on bir narsa ko'tiriblar. Qabul avtomatik oksigen ishlab chiqarish uskunasini ko'tirib nima mangdilar? Ha, buni sen mi biladi ekansan, ha? Dadamning yeshining cho'ngishi bilan demi siqiladigan, asrab nafaslanishi qiyinlashadigan bo'lib qolg'ili, xili uzun bo'lgan. Xizmatdishimning tavsiyasi bilan birni setib dadamga itpagan edik. Doim oksigen yetishmay demi siqiladigan ahvollar yo'qab, sap oksigendan nafas olyotdi. Doktorxona, uy, yashanganlar kutinish o'rni va sayli sayohatda o'xshashda ishlatishga mos keladi. Qabul avtomatik oksigen ishlash uskunasi. Halagilni ishiltiman ham sizlarga tavsiya qilaman. Malayziya halagil yurishlik tish pastalari. Ha, kelinglar. Bu mumo sizlarga Chindil quvvat oqsili olib keldik. Chindil o'rta yosh va yashanganlar quvvat oqsili. Sizlarning sog'lom teman turishinglarni chin dilimizdan umid qilib, Chindil quvvat oqsili olib keldik. Chindil quvvat oqsilining quvvati haqiqatan chin. Bu turmushimizda kam bo'lsa bo'lmaydi. Chindil qansiz quvvat oqsilimi toza bo'p keladi ekan mana. Men bu kunda Chindil yurishlik quvvat oqsillarini ichib turyapman. Oiladagi cho'ng kichikamaylan Chindil yurishlik oqsil talqonlarini ayirlamaydi. Chindil yurishlik quvvat oqsillari. Avtomobil ishlashdagi 4 cho'ng texnika Jinping Toxikeltini yuqori sifatga ega qilgan. Ilg'or texnikaning mas'uli Jinping Toxikel. Ammo oshpaz tamoqining tam tartishiga tetishni orzu qiladi. O'xshash hunar, o'xshamagan tam. Bu qanday gap? Asli ishpor tetqo'si bo'lgan emasmi? Ishpor tetqo'sida hamma tamoqingiz tetiydi. O'zgarmas tam ishpor tetqo'lari. Şu yuqori suratlik temir yo'lining qatnashi bilan shu qishloq sayohatchiligimizdagi yoshirin kuchni qazishda biz nihoyat yaxshi qurolga ega bo'ldik desak bo'ldi. Chunki qatnash ravonlashdi. Qatnash ravonlashib burunqi 10 necha soatlik yo'llar 20 necha soat, 40 necha soatlik yo'llar hozir 11 soat, 5 soat, 3 soat, 1 soat tushgandan keyin bu vaqt qisqargandan keyin shu qishliq sayohat, mayli qishliq sayohat bo'lsin, mayli yozliq sayohat bo'lsin, mayli Şinjanning butkul sayohatini jonlantirishda biz nihoyat yaxshi 4 kunlik rol o'ynaydigan bir tayanch kuchga ega bo'ldik deb qarasak bo'ladi.